Xalq maytni suvdan kechib olib o'tmoqda. Ushbu videoda Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumani Chilgas qishlog'idagi holat aks etganligi aytilmoqda. Qishloq xalqi qabristonga o'tish yo'liga tuman va viloyat hokimlaridan ko'prik qurib berishni so'ragan. Tuman hokimi va'da bergandi, ustidan chiqmadi. Biz maytni suvni kechgan holda olib o'tishga majbur bo'lyapmiz. Iltimos yordam bering deyiladi videodagi murojaatda. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu videoni maksimal darajada tarqatishlaringizni so'rab qolgan bo'lardik. Aziz yurtdoshlar, sizlarga sifatli va arzon Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Siz xohlagan dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Vaziyatni hisobga olib, bir amaliy yordam berishlarini so'raymiz. Kamida 600 ko'chalik fuqarolar tuman hokimidan, viloyat hokimidan iltimos qilamizki, mana shu bizni talabimizni hisobga olib, Chilgaz bilan katta qishloq oralig'idagi Xo'ja Zikriyatdagi qabristoniga o'tadigan yo'lga bitta ko'prik qurib berishlarini qaytadan xalq nomidan iltimos qilamiz.